Assalomu alaykum hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari. Bugungi o'quv soatida yurtimizda hamda xorijda ro'y berayotgan ahamiyatga molik voqealar tafsiloti hamda ma'naviy ma'rifiy videolavhalar namoyishi e'tiboringizga havola etiladi. Davlatimiz rahbari Buxoro viloyatiga tashrif buyurdi. G'ijduvon tumanida Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida Buxoro viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Prezident Buxoro viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun mavjud imkoniyatlarni to'liq ishga solish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida shu yilning may oyida o'tgan asosiy tadbir va voqealar haqida ma'lumot taqdim etildi. Davlatimiz rahbari raisligida hududlarda turizm infratuzilmasini yaxshilash va xorijiy turistlar oqimini ko'paytirish chora-tadbirlari muhokamasi bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Prezidentimiz mamlakatimizning turizm sohasidagi salohiyatidan yanada samarali foydalanish zarurligini qayd etdi. 4-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Saudiya Ishbilarmonlar Kengashi hamraisi Aquapower kompaniyasi boshqaruv raisi Muhammad Abunayanni qabul qildi. 5-iyun kuni davlatimiz rahbari Jahon savdo tashkiloti bosh direktorini qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatimizning Jahon savdo tashkilotiga qo'shilishi borasida ko'rilayotgan amaliy chora-tadbirlar muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning taklifiga binoan 6-iyun kuni rasmiy tashrif bilan ushbu mamlakatga tashrif buyurdi. Oliy darajadagi muzokaralar yakunlari bo'yicha qator ikki tomonlama hujjatlar qabul qilinishi rejalashtirilgan. 4-iyun kuni Yevrosiyo hukumatlararo kengashining kengaytirilgan tarkibdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston bosh vaziri ham qatnashdi. Yashil koridor tizimlarini kengaytirish, qo'shma agrosanoat klasterlari va logistika markazlarini tashkil etish, yashil va suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etish, iqlim o'zgarishi oqibatlarini bartaraf etishda umumiy yondashuvlar va yaqin hamkorlikni ishlab chiqish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston vakili tarixda birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari qo'mitasiga saylandi. Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz direktori akademik Akmal Saidov 2025-2028 yillarga mo'ljallangan qo'mita a'zosi bo'ldi. O'zbekistonning ushbu nufuzli konvensiya organiga saylanish mamlakatning inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha xalqaro tuzilmalar bilan konstruktiv hamkorlik qilish orqali inson huquqlarini ta'minlash va himoya qilishga sodiqligini namoyish etish, qarorlar qabul qilish jarayonlarida faol ishtirok etish, shuningdek, bu borada ilg'or tajriba almashish imkonini beradi. 5-iyun kuni Toshkentda Shanghay hamkorlik tashkiloti forumining 19-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ayni damda davlat idoralaridagi 500 ga yaqin vakant lavozimlar uchun tanlov o'tkazilmoqda. Bugungi kunga kelib 2,849,000 ga yaqin nomzod vakant lavozimlar ochiq tanlovlarda qatnashdi. Joriy yilning 5-iyun holatiga ko'ra davlat fuqarolik xizmatchilar vakant lavozimlarining yagona ochiq portal vacancy.uz platformasiga ulangan tashkilotlar soni 16,082 tani tashkil etadi. Ma'lumot o'rnida ayni damda portalda 459,699 nafar fuqaro o'z rezyumesini shakllantirgan. Hurmatli tinglovchilar, endi navbat xorijda sodir bo'layotgan voqealarga to'xtalib o'tamiz. AQSh prezidenti Joe Biden AQShning janubiy chegarasini noqonuniy kesib o'tgan muhojirlarga boshpana berishni vaqtincha taqiqladi. Bu haqda Oq uy matbuot xizmati tarqatgan bayonotda aytildi. Ushbu chora doimiy emas deyiladi bayonotda. Unga ko'ra, cheklovlar muhojirlar oqimi AQShning Meksika bilan chegarasida sig'imidan oshib ketgan davrlarga nisbatan qo'llaniladi. Ayni paytda esa vaziyat aynan shunday. Hujjatda shuningdek cheklovlar rasmiylarga qo'shma shtatlarda bo'lish uchun qonuniy asosga ega bo'lmagan shaxslarni tezroq chiqarib yuborish imkonini berish ta'kidlangan. Shu bilan birga taqiq hamrohsiz bolalar va odam savdosi qurbonlari uchun gumanitar istisnolarni nazarda tutadi. Gruziya parlamenti spikeri prezident veto qo'ygan qonunni imzoladi. Gruziya parlamenti raisi Shalva Papuashvili xorijiy agentlar to'g'risidagi qonunni imzoladi va u kuchga kirdi. Bu haqda Shalva Papuashvilining o'zi 3-iyun kuni brifingda ma'lum qildi. Bugun men xorijiy ta'sirning ochiqligi to'g'risidagi qonunni imzoladim. Ushbu qonunning maqsadi tashqi aralashuvga nisbatan Gruziyaning siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy tuzilmalarini mustahkamlashdan iborat, deydi Shalva Papuashvili. Quvaytning yangi valiahd shahzodasi Saboh Xolid al-Hamid as-Saboh, Quvayt amiri Shayx Mishal al-Ahmad al-Jobir al-Sabohning o'rinbosari sifatida qasamyod qildi. Saboh Xolid al-Hamid as-Saboh konstitutsiya uchun qasamyod qilish marosimi uchun Seyf saroyida Amir Mishal tomonidan qabul qilindi. Amir Mishal tomonidan chiqarilgan farmonga ko'ra, Saboh Xolid al-Hamid as-Saboh mamlakatning yangi valiahd shahzodasi va amir o'rinbosari etib tayinlandi. Yangi tayinlangan valiahd shahzoda 2019 yil 19 noyabrdan 2022 yil 24 yilgacha bosh vazir lavozimida ishlagan.
Meksikadagi prezidentlik saylovlarida birinchi marta ayol kishi g'alaba qozondi. Tarixda birinchi marta ayol kishi Meksika prezidenti bo'ladi. 2-iyun kuni bo'lib o'tgan saylovlarda exit poll ma'lumotlariga ko'ra, Mexikoning sobiq mer va amaldagi prezidentning himoyachisi Claudia Sheinbaum ishonchli g'alaba qozondi. Bu haqda BBC xabar beradi. Parametre tomonidan o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, saylovchilarning 56% Claudia Sheinbaumga, 30% esa uning asosiy raqibi senator Xochitl Galvezga ovoz bergan. Sloveniya Falastin davlatini tan oldi. Sloveniya parlamenti Falastinni mustaqil davlat sifatida tan oldi. 4-iyun kuni ovoz berishda qatnashgan 53 deputatdan 52 nafari buni yoqlab ovoz berdi. 90 o'rinli mamlakat parlamentining muxolifat bloki yig'ilishini boykot qildi. Sloveniya shu tariqa may oyi oxirida mustaqil Falastin davlatini rasman tan olgan Norvegiya, Ispaniya va Irlandiyadan keyingi o'rinda turadi. Rossiya, Xitoy va Eron g'arb davlatlarini Eron Respublikasining yadroviy dasturi bo'yicha mojaroni diplomatik yo'l bilan hal qilishni nazarda tutuvchi qo'shma keng qamrovli harakatlar rejasini tiklashga chaqirdi. Xitoy Xalq Respublikasi, Eron Islom Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi g'arb davlatlariga siyosiy iroda ko'rsatish, tomonlar deyarli uzoq vaqtdan beri chiqish yo'lini topa olmagan davom etayotgan keskinlashuv siklini to'xtatish vaqti kelganiga amindir. 2 yil davomida qo'shma kompleks reja harakatlarini jonlantirish uchun tashabbus ko'rsating va zarur choralarni ko'ring deyiladi Taslim agentligi tarqatgan hujjatda. Turkiya BRICS'ga a'zo bo'lmoqchi. Bu masala ittifoq vazirlarining Nijniy Novgorodda yig'ilishida muhokama qilinadi. Bu haqda Xitoyda safarda bo'lgan Turkiya tashqi ishlar vaziri Xoqon Fidan bayonot berdi. Xoqon Fidanning so'zlariga ko'ra, ayrim Yevropa davlatlari uning mamlakatining Yevropa ittifoqiga kirishiga qarshi, shu bois Turkiya rasmiylari BRICS'ni muqobil integratsiya platformasi sifatida ko'rmoqda. Biz BRICS'ga hamkorlik uchun muhim platforma sifatida ba'zi boshqa mamlakatlarga yaxshi muqobil taklif qilayotganini e'tibordan chetda qoldira olmaymiz, dedi vazir. Eronning sobiq prezidenti Mahmud Ahmadinajod navbatdan tashqari prezidentlik saylovida ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tdi. Umuman olganda saylovda ishtirok etish uchun 80 nafardan ortiq nomzoddan ariza qabul qilingan. Ro'yxatdan o'tishning o'zi saylovda qatnashish huquqini bermaydi. Avvalo Eron konstitutsiyasining qo'riqlash kengashi saylovda ishtirok etadigan nomzodlar ro'yxatini rasman tasdiqlash kerak. Qayd etilishicha ro'yxatga olinganlarning yarmidan ko'pi mamlakat parlamentining sobiq yoki amaldagi deputatlaridir. Bundan tashqari arizalari qabul qilingan 4 nafar deputat ayollardir. Husiylarning Qizil dengizning blokadasi Rossiyaning Shimoliy dengiz yo'lini umidsiz g'arb uchun jozibador qiladi. Bu haqda g'arbning bir qancha nashrlari Yevropa va hatto Amerika savdosida xarajatlarni kamaytirish imkoniyati haqida yozdi. Eng e'tiborga molik materialni Foreign Policy qayd etgan. AQSh va Buyuk Britaniya husiylarni o'z qo'rg'onlaridan siqib chiqara olmagani va ularning Qizil va Arab dengizlarida Isroil bilan bog'liq bo'lgan AQSh va Buyuk Britaniya kemalariga hujum qilishga to'sqinlik qila olmaganligi sababli tijorat yuk jo'natuvchilari Rossiyaning Shimoliy dengiz yo'liga jozibador potensial variant sifatida ko'proq e'tibor qaratmoqda. Husiylarning uchuvchisiz uchoqlari va raketalari ba'zi yuk jo'natuvchilarni Arktikani muqobil variant sifatida ko'rib chiqishga undadi. Chunki muzning yerishi Shimoliy dengiz yo'li deb ataladigan yo'l bo'ylab yangi imkoniyatlarni ochishga kirishdi, deb yozadi Foreign Policy nashri. Germaniya yangi migratsiya dasturini ishga tushirdi. Bu mehnat bozoriga kirishni osonlashtiradi. Dastur istalgan chet elliklarga ish taklifisiz ham ko'chib o'tish imkonini beradi. Yashash uchun ruxsatnoma 1 yilga beriladi. Bu vaqt ichida xorijlik ish topishi kerak. Qiziquvchilar esa 1-iyundayoq hujjatlarni topshirishlari mumkin bo'ladi. Tibbiyot, transport yoki IT kabi talabga ega bo'lgan kasblar bo'yicha mutaxassislar endi til bilishlari shart emas. Ushbu turdagi viza Germaniya hukumati tomonidan kadrlar yetishmasligi sharoitida joriy etilgan. O'tgan yili mamlakatdan qariyb 600 ming xodim yetishmasdi. Yevropada gaz narxi eng yuqori darajaga ko'tarildi. Narxlarning ko'tarilishi omborlardagi gaz miqdori rekord darajada yaqinlashganiga qaramay, bozordagi beqarorlik davom etayotganini ko'rsatadi. Norvegiya gazni qayta ishlash zavodidagi nosozlikdan so'ng, Yevropada gaz narxi joriy yilda eng yuqori darajaga ko'tarildi. Yuzaga kelgan vaziyat Rossiya importidan voz kechilgandan keyin Norvegiyaning ta'minotchi sifatida muhim rolni ko'rsatadi. Financial Times nashrining yozishicha, qitalararo birjada Yevropa etalon narxi megavatt soatiga 38 eurodan oshib, 13%dan ko'proq ko'tarildi. Bu dekabr oyi boshidan beri eng yuqori ko'rsatkichdir. Bu Yevropada deyarli rekord darajadagi gaz zaxirasiga qaramay, bozorlardagi vaziyat qaltis ekanini belgisidir. Davlat qurollik xizmatchilari kreativ fikrlash mavzusini Davlat boshqaruv akademiyasi dotsenti Nagam va Lola Usmonbekovni yoritib beradilar. Bugungi mavzuyimizni quyidagi reja asosida tashkillashtiramiz. Ya'ni davlat fuqarolik xizmatchilarida kreativ fikrlashning mazmun mohiyati. Undan kelib chiqqan holda davlat fuqarolik xizmatchilarida kreativ fikrlashning asosiy tamoyillarini ko'rib chiqamiz. Shu bilan birgalikda kreativ fikrlashni rivojlantirishni to'siqlarini bartaraf etishga o'z e'tiborimizni qaratamiz.
Demak, 2020-yilda Butunjahon iqtisodiyot forumida muhokama qilingandek, The Future of Jobs forumida 2025-yilga kelib eng ko'p talab qilinadigan ko'nikmalar ro'yxatining ichida ham, ya'ni kreativ fikrlashni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda aynan 25-yilga kelib eng ko'p talab qilinadigan va o'sha paytlarda juda ham muhim hisoblangan tahliliy fikrlash va innovatsiyalar, faol ta'lim va ta'lim strategiyalar, murakkab muammolarni hal qilish va kreativlik, originallik, tashabbuskorlik kabi ko'nikmalar, ya'ni kompetensiyalar aynan bir faoliyatimizda namoyon bo'lar ekan. Shu bilan birgalikda 21-asrda quyidagi ko'nikmalar o'z aksini topar ekan. Ya'ni bu yerda tanqidiy fikrlash ko'nikmasi, kreativ fikrlash ko'nikmasi, kollaboratsiya ko'nikmasi va kommunikatsiya ko'nikmasi o'z aksini topar ekan. Ya'ni tanqidiy fikrlash ko'nikmasiga agar o'tadigan bo'lsa, bu yerda ma'lumotlarni berish, ma'lumotlarni tahlil qilish va shu bilan birgalikda muammoga har tomonlama yondashuv nazarda tutilgan. Kreativ fikrlash ko'nikmasi esa axborot bilan sifatli ishlash, nostandart fikrlash va g'oyalarni yaratishga e'tiborni qaratar ekan. Kollaboratsiya ko'nikmasi bu jamoada birlashib harakat qilish, ya'ni jamoaviy hamkorlikni talab qiladigan ko'nikmani o'z ichiga oladi va kommunikatsiya ko'nikmasi o'z g'oyalari va yaratilgan mahsulotlari haqida axborot yetkaza olish ko'nikmasini o'z ichiga qamrab oladi. Xususan kreativlik bu shaxsning ijodiy qobiliyat hisoblanib, ular quyidagi xususiyatlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni bu yerda tafakkur va istidodlilikni o'rtasidagi hamkorlik kuzatiladi. Agar biz tafakkurni nazorat qiladigan bo'lsak, tafakkurni qabul qilingan yoki odatiy an'anaviy sxemalardan farqli butunlay yangi noodatiy g'oyalarni yaratishga tayyorgarlik ko'rishimizni inobatga oladigan bo'lsak, istidodlilikda esa, ya'ni mustaqil omil sifatida istidodlilikni tarkibiga kiradigan barqaror tizimlarni o'z ichi vujudida keltiruvchi muammolarni hal qilishga qaratilgan qobiliyat hisoblanadi. Shu bilan birgalikda, ya'ni aynan ilk bora birinchi bo'lib kreativlik tushunchasini Simpson tomonidan 1922-yilda insonlarni qolipli fikrlashdan chiqarishga qaratilgan ta'riflaridan ko'rishimiz mumkin. Bu yerda kreativlik asosan ijodkorlikda, moslashuvchanlikda, ma'lum bir yangiliklarni yaratishda, bunyod etishda, yangilikka erishishda va ijodiy tafakkurni amalga oshirishda kuzatiladi. Shu bilan birgalikda, kreativlik ko'rsatkichlariga e'tibor qaratishimizni albatta muhim, sababi ushbu ko'rsatkichlar davlat boshqaruvi xizmatida bir necha bo'lishi mumkin, lekin biz aynan mana shu ko'rsatkichlarni 6-taga tizimlashtirganmiz. Ya'ni birinchi bo'lib mulohaza yuritish, ya'ni muammoni aniqlash va uni qo'ya bilish qobiliyatiga ega bo'lish. Kreativlik ko'rsatkichlari avvalambor birinchi navbatda muammolarni ko'ra bilishni o'z ichiga oladigan bo'lsa, ikkinchisi bu fikr tezligiga e'tibor qaratish. Ya'ni bu yerda ma'lum vaqt birligida ko'p sonli g'oyalarni yaratish qobiliyatlariga e'tibor qaratish hisoblanardi. Shu bilan birgalikda e'tibor beradigan bo'lsangiz, moslashuvchanlik ko'rsatkichi ham mavjud. Ushbu ko'rsatkich orqali turli xil semantik kategoriyalar, ya'ni har xil g'oyalarni o'zaro bir-biri bilan moslashtira olish ko'nikmasi hisoblanadi va o'ziga yarasha o'ziga xoslik ko'rsatkichi ham namoyon bo'ladi. O'ziga xoslik ko'rsatkichida umum maqbul qilingan qarashlardan farq qiluvchi noodatiy, nostandart g'oyalarni yaratish, ya'ni har tomonlama murakkab vaziyatlarni ko'ra olish hisobiga, ya'ni o'zini ma'lum bo'lgan g'oyasini, fikrini chiqara olish hisoblanadi. Va 5-chi ko'rsatkich sifatida tafsilotlarni ko'rish orqali obyektlar yoki g'oyalarni takomillashtirish qobiliyati kuzatiladi. Hurmatli tinglovchilar, 6-chi yakuniy ko'rsatkich bu muammolarni hal qilish, ya'ni analiz va sintez qilish qobiliyatlariga ega bo'lish bilan yakunlanadi. Har bitta ko'rsatkich o'ziga yarasha bilim, ko'nikma va malakalarni o'zida aks ettirishni namoyon qildiradi. Hurmatli tinglovchilar, Olders ijodiy jarayonlarni 4 bosqichlarni ko'rsatib o'tgan. Ya'ni kreativlikni ko'rib turimiz, muammolarni ko'rishdan, muammolarga yondashib, ularga o'zgacha qarashlardan tashqari o'zimizni, g'oyalarimizni ilgari surishimiz bilan kuzatiladigan bo'lsa, o'ziga yarasha 4 bosqichli jarayonda namoyon bo'lar ekan. Ya'ni birinchi jarayon bu tayyorgarlik jarayoni hisoblanar ekan. Bunda muammoni baholash, yechim topishga qaratilgan dastlabki urinishlar, ya'ni mantiqiy fikr ko'proq talab etadigan mavjud bilimlarni, bo'shliqlarni aniqlashga imkon beradi.
İkincisi bu inkubatsiya bosqichi hisoblanadi. Bu bosqichda biror kishi boshqa masalalar bilan shug'ullanadigan yoki muammoni hal qilish uchun to'g'ridan-to'g'ri urinishlar qilmasa, lekin ongsiz darajada uni yechimini izlashni davom etsa, muammoni vaqtinchalik qoldirib turishi mumkin. Biz tayyorgarlik bosqichida muammoni, fikrlarni, tizimni, hozirgi qaror qabul qilishimiz mumkin bo'lgan g'oyalarni agar tahlil qilib turadigan bo'lsa, inkubatsiya bosqichida biz ularni yechish yo'llarini o'ylash bilan baravar xatti-harakatlarni qilamiz. 3-chi bosqich bu insight yorishish bosqichi hisoblanadi. Ushbu bosqichda muammoni hal qilishni to'satdan paydo bo'ladigan holatlarga e'tibor qaratishimiz. Ya'ni har birimiz bilamizki, muammolar, g'oyalar ma'lum bir darajada vaqt sayin o'ziga yarasha bilimimiz, ko'nikmamiz, malakamiz oshgan sari yondashuvimiz, o'zimizga ularga bo'lgan bir qarashlarimiz ham o'zgaradi va 3-chi bosqichda ushbu qarashlarni aks ettirgan holatini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ya'ni ijodiy fikrlashdan ko'ra, ya'ni tasavvur qilishni ahamiyati kengroq ko'rsatiladi. Va oxirgi yakuniy bosqich bu baholash bosqichi hisoblanadi. Baholash bosqichida tayyorgarlik bosqichiga o'xshaydi, lekin an'anaviy mantiqiy fikrlashga asoslangan holda amalga oshiriladi. Ya'ni hurmatli ishtirokchilar, har bitta ijodiy jarayonni bosqichlari o'ziga yarasha, ya'ni tayyorgarlikni talab qiladi. Kreativlik fikrlash davlat boshqaruvida juda ham o'ziga yarasha jarayon hisoblanib, uni doimo ketma-ketlikda amalga oshiriladigan mexanizmlarga e'tibor berishni talab etadi. Hurmatli tinglovchilar, albatta kreativ fikrlashni o'ziga yarasha dasturlarga tayangan holda yondashsa yaxshi bo'lar edi. Ushbu yondashuv De Bono tomonidan taklif qilingan, uni prinsiplar asosida yondashuv 5ga bo'lingan. Birinchisi, sizlar bilan muhokama qilingandek, muammolarni hal qilish uchun, ya'ni yetarli sharoitlarni yaratish. Ushbu holatni hal qilish uchun qanday sharoitlaringiz mavjudligini tahlil qilishingiz so'raladi. Ikkinchi yondashuvda bu ya'ni muammolarni hal qilishda orttirilgan o'tmishdagi tajribadan voz kechilishi va tayyor bo'lishni imkoniyati oshiriladi. Ya'ni ma'lum bir darajada qandaydir bir yutuqlarga erisha olmagan yoki qayerdadir yakun topmagan g'oyalarga tayanish tavsiya etilmaydi. Uchinchisi bu ko'p vazifali buyumlarni ko'ra bilish qobiliyatini rivojlantirish. Asosan kreativ fikrlashda ko'p vazifali xatti-harakatlarni, faoliyatga e'tibor qaratishga o'zimizni yondashuvni qaratamiz va shu bilan birgalikda turli sohadagi qarama-qarshi g'oyalarni birlashtirish va olingan assotsiatsiyalarni muammoni hal qilish uchun foydalana olish qobiliyatlarini rivojlantirishga e'tibor qaratish muhimligini aytib o'tamiz va yakunida ma'lum bir bilim sohasida qutblantiruvchi g'oyalar anglash va ularni ta'siridan ozod bo'lish qobiliyatini rivojlantirish muhimligiga o'z e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. Hurmatli tinglovchilar, albatta kreativ fikrlash bu juda ham murakkab jarayon hisoblanadi. Ushbu jarayonga hamma ham tayyor bo'lmaydi. Ularga tayyorgarlik ko'rish uchun albatta kreativlikka ta'sir qiluvchi to'siqlarga ham e'tibor berish kerak. Ushbu to'siqlar konformizm shaklida bo'lishi mumkin, tashqi va ichki senzurada namoyon bo'lishi mumkin, stereotipli fikrlashda yoki ta'sirchan fikrlardan bo'lishi mumkin. Agar biz har biriga o'zgacha yondashadigan bo'lsak, ya'ni konformizmda bu boshqalarga o'xshashni istagini ko'radigan bo'lsak, o'zimizning fikrimizni bayon qilishda, hamkasblarimizni oldida qandaydir bir tortinishimiz, uyalishimiz bo'ladigan bo'lsa, tashqi va ichki senzura bu ongli yoki ongosti ravishda non-anaviy yoki noodatiy fikrlarni natijasida vujudga keladigan holat hisoblanadi va ular ko'pincha stereotip fikrlash bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ya'ni an'anaviy ta'limning ta'siri natijasida qolipli fikrlash, balki meni fikrim hech kimga yoqmas, balki men hozir qandaydir bir o'zgacha g'oyani gapiryapman degan xususiyatlarni degan xulosalarni chiqarishdan iroqda bo'lish kerak va ta'sirchan fikrlash deganda men juda ham tezroq javob berishim kerak, o'ylamasdan impulsiv xatti-harakatlar bizga albatta kreativ fikrlashga katta to'siq qilishi mumkinligidan dalolat beradi. Hurmatli tinglovchilar, albatta biz hozir sizlar bilan kreativ fikrlashni jarayonlari, bosqichlari, usullari, umuman olganda kreativ fikrlash bu ijodiy jarayonligini ko'rib o'tdik. Shu bilan birgalikda ijodiy jarayonni, ya'ni kreativlikni davlat boshqaruvi xizmatida yana ham kengaytirish, yana ham ushbu jarayonga e'tiborliroq bo'lish uchun Scamper usulini sizlarga taklif qilamiz. Hurmatli tinglovchilar, Scamper usulini, ya'ni bir necha bosqichlarga bo'lingan holda kreativ g'oyalarni, ya'ni muammolarni, holatlarni
fikrlarni, qarorlarni qabul qilishda, ya'ni murakkab qarorlarni qabul qilishda, tizimli fikrlarni rivojlantirishda quyidagi fikrlarni amalga oshirish uchun, yoki g'oyalarni ilgari surish uchun mana bu usul juda ham qo'l keladi. Ya'ni bu yerda birinchi bo'lib almashtirish nazarda tutiladi. Ya'ni almashtirish nimani? Bu yerda almashtirish tarkibiy qismlar, ma'nolar, qoidalar, elementlar, material, tuzilish, jarayonlar, insonlar, nomlar, munosabatlar degan savollarga qanday qilib, ya'ni nima bilan, imkoni bormi degan savollarni berish nazarda tutiladi. Ikkinchi yondashuvimiz bu birlashtirish. Ya'ni bu yerda boshqa tizimlarning elementlari, boshqa funksiyalar, ma'nolar, natijalar, qo'llash sohalari va hokazolarga, ya'ni nima bo'lishi mumkin, nima imkonim bor, qanday qilib savollar bilan yuqorida ilgari surgan g'oyalarimizga murojaat qilishimiz mumkin. Bundan keyin hurmatli hamkasblar, moslashtirish bosqichi bu juda keladi. Moslashtirish bosqichi bu yangi elementlar, funksiyalar, g'oyalar, kontekst degan tushunchalarga biz bu nima, nimaga ega bo'lishi mumkin, nimani va kimdan, imkoni bormi, mavjudmi degan savollar bilan murojaat qilishimiz kerak. Shu bilan birgalikda modifikatsiyalash, kattalashtirish, urg'u berish, ya'ni bu yerda hajm, shakl, o'lcham, tarkib degan tushunchalarga nima, nima va qanday, qaysilar, qaysilar va qanday degan savollar bilan murojaat etsak maqsadga muvofiq bo'lar edi. Hurmatli tinglovchilar, boshqacha qo'llash tavsiyasi, ya'ni bu yerda bu boshqa sohalardan foydalana olish, ilgari surgan g'oyalarimizni boshqa sohalarda qanday qilib foydalanish mumkin, ya'ni imkoni bormi, qanday qilib yana boshqachasiga ishlata olamanmi degan savollar bilan murojaat etamiz. Va bartaraf etish yoki minimumgacha o'zgartirish, qisqartirish, tozalash imkoni bormi, nimani mumkin, qaysi kerak degan savollar bilan murojaat qilamiz. Va yakunida tartibni o'zgartirish, boshqacha qo'llash, har bitta berayotgan g'oyamizdagi qanday, shundaymi, nima bo'ladi ushbu g'oyalarni men ilgari sursam degan savollar bilan albatta g'oyangizga murojaat etsangiz, siz yuqorida amalga oshirayotgan faoliyatingizda katta yutuqlarga erishishingiz albatta mumkin. Hurmatli tinglovchilar, bugungi siyosiy ma'rifat soatida ishtirok etganingiz uchun minnatdormiz. Sog' bo'ling. Jadid gazetasining navbatdagi 24-sonida mamlakatimizda kechayotgan izchil islohotlarga munosabatlar, adabiy ilmiy maqolalar, bebaho xotiralarga boy suhbatlar, qimmatli ma'lumotlar asosida tayyorlangan materiallar e'lon qilindi. Xususan, tarix va taqdir ruknida O'zbekiston xalq artisti, O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi Gavhar Zokirova bilan suhbat berildi. Unda jurnalist Gulchahra Umarova Gavhar opa o'zining katta bobosi, atoqli ma'rifatparvar, O'zbek teatrining asoschisi Abdulla Avloniy haqida bilganlarini katta hayajon bilan so'zlab berganini yozadi. Yonib turgan ko'zlari, samimiy nigohlari, to'lqinli ovozi uning bobosi va boy merosi bilan qanchalik faxrlanishini namoyon etib turardi. Suhbatdoshimning hayajoni menga ham yuqdi. Gavhar opaning aytganlarini xuddi o'zi gapirib bergandek qog'ozga tushirishga harakat qildim. Gazetada shuningdek kiprigi bilan ilm qudug'ini qazigan olim sarlavhasi ostida maqola berildi. Unda fidoi tadqiqotchi, ilmdan boshqasi savatdagi suv shiorini shogirdlariga, yaqinlariga hamisha o'qitirib kelgan ustoz, O'zbek jadid adabiyoti tarixining ko'p sirli qulflariga kalit topa olgan olim Sherali Turdiyev haqida, uning hayot yo'li va ijodiy faoliyati xususida so'z boradi. Maqola ilm ahlining, taniqli jurnalist va xorijlik olimlarning tadqiqotchi haqidagi fikrlari asosida tayyorlangan. Tokio universiteti professori Hisao Kamatsu Sherali Turdiyev haqida shunday yozadi. 1992 yil dekabr oyining oxirgi kunlari edi. Sharq yulduzi ilmiy adabiy jurnalining tahrir hay'ati a'zolaridan biri Ortiqboy Abdullayev meni Sherali Turdiyev bilan tanishtirdi. O'sha kundan boshlab qachon Toshkentga safar qilsam, Sherali aka bilan albatta uchrashar edim. U hamisha mening Fitrat, Cho'lpon va boshqa ma'rifatparvar jadidlar to'g'risidagi savollarimga batafsil javob berar. Shuningdek, muhim ma'lumotlar va bebaho manbalarni taqdim qilardi. Ushbu sonda yosh do'stlarimga rukn ostida akademik Oqil Salimovning Sizga berilgan imkonni asrang nomli maqolasi chop etildi.
Unda muallifning bugungi islohotlar, o'zgarish va yangilanishlar haqidagi o'tkir mushohadalari keltirilgan. Ushbu maqola har bir o'quvchini kecha va bugunni taqqoslashga, bu orqali bugungi kunning qadriga yetishga, fikrlash, o'ylash, tafakkur yuritishga undaydi. Bugun yangi qiyofa kasb etayotgan O'zbekiston, bu yangilanayotgan tafakkur, ong butunlay yangi taraqqiyot yo'ldagi fan, texnika maydonidir. Bu tarixiy va evolyutsion nuqtai nazardan qaraganda O'zbekistonda 3-chi renessans fenomenining boshlanishi bilan bog'liq bo'lgan tarixiy ma'rifiy ilmiy texnik hodisadir. Gazetadan o'rin olgan boshqa qiziqarli materiallarni nashrning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy kanallari orqali onlayn tanishishingiz, o'qishingiz yoki yuklab olishingiz mumkin. Birinchi navbatda ustoz shogird uchun jonni berib ishlash kerak. Mehr berish kerak. Shunda shogird ustozga bo'lgan mehri uyg'onadi deb o'ylayman. Maktabga borgandan keyin kunning yarmi baribir biz ustozlarimiz bilan o'tkazamiz. Balkim kun davomida o'tkazardik. Shuning uchun ota-onamizni kechqurun ko'rsak, bizga qancha 7-8 soatlab vaqtini ajratgan ustoz uchun biz boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Ota-onamiz bizga ustozni kimligini aytgan va undan keyin biz ustozni hurmat qilib, undan dars olganmiz. O'shaning uchun ustozni boshimizga qo'yib aytganini qilib, agar bizdan ketgan bo'lsa xato, uzrimizni so'rab to'g'irlashga harakat qilardim. Ma'lumki, hozirgi bolalarni to'g'ri yo'lga ustoz bilan yaxshi munosabatda bo'lish uchun birinchi navbatda ota-onaning roli katta. Agar u ham o'quvchiga o'xshab, bolasiga o'xshab ota-onasi borib o'qituvchiga borib, "Sen meni bolamni o'qitmayapsan, sen nimaga buni qilmayapsan?" deydigan bo'lsa, unaqada biz bolalarga ulgu bo'lmaymiz. Hozirgi kunda ham bolalarim maktabga borsa, kelib daftarlarni tekshiraman. Birma-bir. Balkim ustozi nimadir deb yozib yorgan bo'lishi mumkin. Ota-onaning qo'l qo'ysin degan joylari bo'ladi haligacha. Har betga o'shani hammasini birma-bir tekshiramiz. Men bo'lmasam ayolim, ayolim tekshirgan joyda men ham tekshirib qo'yaman. Hamma birgalikda harakat qilish kerak. Jinspek Piyazov uchun ustoz birinchi o'rinda, do'st, ustoz. Men eng omadli insonman desam xato qilmayman, chunki ustozlarimning hammasi 1-sinfdan 4-sinfgacha, 5-sinfdan 9-gacha barchasi men uchun qadrli va barchasi men uchun eng yaqin insonlarim va mana shu darajaga erishishimizning asli insonlari bu ustozlar. iyun 1969-yil filologiya fanlari doktori professor Nargiza Jamilova, 1989-yil kelajak bunyodkori medali sohibi, oltin qalam milliy mukofoti sovrindori Xushnud Xudoyberdiyev dunyoga kelgan. 8-iyun 1961-yil siyosatchi deputat, iqtisod fanlari nomzodi, O'zbekiston ekologik partiyasining rahbari Boriy Alixanov tavallud topgan. Shuningdek, 8-iyun butun jahonda ummonlar kuni sifatida nishonlanadi. 9-iyun 1956-yil bu sanada falsafa fanlari doktori, professor, sobiq xizmatlari uchun medali sohibi Bahrom Boboyev. 1965-yil o'zbek iqtisodchisi, diplomat, O'zbekistonning Qozog'istondagi elchisi Said Ikrom Niyozxo'jayev. 1985-yil davlat arbobi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Sherbek Bo'ronov tug'ilgan. 10-iyun
1940-yil shu kunda bir qator asarlari bilan sharq matematika va astronomiya ilmi taraqqiyotiga katta ta'sir ko'rsatgan falakiyotchi olim Abul Vafo Muhammad ibn Yahyo ibn Ismoil ibn al-Abbos al-Buzjoniy 1929-yil yozuvchi tarjimon O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi el-yurt hurmati ordeni sohibi Nosir Fozilov dunyoga kelgan. 11 iyun 1912-yil ushbu sanada o'zbek operasi asoschilaridan biri kompozitor dirijor Muxtor Ashrafiy tug'ilgan. 12 iyun 1946-yil shu kunda O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti taniqli aktyor Yodgor Sadiyev 1958-yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Oltin qalam milliy mukofoti sohibi Muslimbek Yo'ldoshev tavallud topgan. 13 iyun 1965-yil iyun oyining shu sanasida betakror shoira Saodat jurnali bosh muharriri Shuhrat medali sohibasi Munavvara Usmonova aynan shu yili olima, iqtisodiyot fanlari doktori, professor Mamlakat Mahkamova dunyoga kelgan. Assalomu alaykum. Maqoladan gapiramiz. Sizni yangiliklar bilan tanishtirishga harakat qilaman. Prezident Shavkat Mirziyoyev Buxoro viloyatiga tashrif buyurdi. U yerda hududda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari va mahallalar hayoti bilan tanishdi. Prezident buxorolik nuroniylar va mehnat faxriylari bilan samimiy uchrashuv o'tkazdi. Bundan tashqari Qorako'l tumanidagi Yangi O'zbekiston massivini borib ko'rdi. Shu yerda mahalla vakillari bilan suhbatlashdi. Mahallada yettilik hamfikr va hamjihat bo'lsa, ishsizlik jinoyat bo'lmaydi. Buning uchun ularda yetarli vakolat bor. Mutasaddi tashkilotlarni jalb etib, odamlarning daromad topishiga yordam berish kerak. Maktabda ta'lim sifatidan xabardor bo'lish, bitiruvchilarni oliy ta'limga, daromadli hunarlarga yo'naltirish zarur, dedi davlatimiz rahbari. Mahalla press-klubining navbatdagi soni Buxoro viloyati Ushot mahallasida tasvirga olindi. Unda hamkasblarim Jobir Asqarov hamda O'g'loy Boltaboyeva mahalla ahli bilan suhbatlashdi. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Shu yer go'zal bo'lganidan juda xursandman. Mahallamiz asosiy drayveri dehqonchilik. Oilada xotin-qizlar ishlar bilan band bo'lsa, ular oilasiga qo'shimcha daromad olib kirsa, o'sha oilada tinchlik bo'ladi. Press klubimizning Buxoro viloyatiga bag'ishlangan ushbu sonini tez kunlarda mahalla telekanali orqali ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston mahallalari uyushmasi hamda O'zbekiston nogironlar jamiyati o'rtasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi. Unda tomonlar hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari haqida so'z yuritishdi. Maqsad mahallalarda nogironligi bo'lgan oilalarning tinchlik va osoyishtaligini ta'minlash, ular bilan manzilli ishlarni tashkil etish chora-tadbirlarini belgilashdan iborat. Uchrashuv yakunida O'zbekiston mahallalari uyushmasi raisi Qahramon Quronboyev O'zbekiston nogironlar jamiyatining jamiyat faoli esdalik nishoni bilan taqdirlandi. O'zbekiston mahallalari uyushmasi tomonidan mustaqilligimizning 33 yiligi munosabati bilan 33 ta loyiha tanlovi e'lon qilinadi. Tanlovda ishsizlik, migratsiya, ajrim va jinoyatchilikdan xoli bo'lgan mahallalar, olimlari, sportchilari, talabalari eng ko'p bo'lgan mahallalar, tomorqachilik, turizm, kitobxonlik, IT sohasini rivojlantirgan mahallalar aniqlanadi. Bundan tashqari mahallani madh etgan eng yaxshi she'r, qo'shiq, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan materiallar, videoroliklar jamlanadi. Tanlovda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan mahalladoshlar ishtirok etishi mumkin. Tanlovga start esa 15 iyun kunida beriladi. Shu o'rinda yana bir eslatma, mahalladagi kitobxon tanloviga ro'yxatdan o'tish ishlari davom etyapti. Bu haqida hamkasbim Murodjon batafsil ma'lumot beradi. O'zbekiston mahallalari uyushmasi tomonidan respublika miqyosida mahallalar o'rtasida mahallada kitobxon tanlovi tashkil etilmoqda. Xo'sh, bunda qanday qatnashish mumkin? Shartlari qanday? Ularning barchasiga hozir javob berib o'tamiz. Telegram orqali mahalla tanlov botga start beramiz. Obuna bo'lish kerakligi aytilgan 2 Telegram kanalga obuna bo'lamiz va shundan so'ng ro'yxatdan o'tishni davom ettiramiz. Avval ism, familiya va sharifingiz to'liq kirgiziladi, undan so'ng esa tug'ilgan yilingizni kiritishingiz so'raladi. Keyingi bosqichda shaharingizni tanlab, o'z mahallangizni belgilaysiz. Shundan so'ng botga qayerda ishlashingiz yoki o'qishingiz haqida ma'lumot kiritasiz.
Oxirgi bosqichda esa siz bilan bog'lanish uchun raqamingizni qoldirasiz. Shartlarni bajarganingizdan so'ng menyuda test ishlash yozuvi chiqadi. Test ishlash tugmasini bosib, berilgan 25 ta testga javob berishni boshlashingiz mumkin. Shu o'rinda yana bir eslatma. Tanlov bir bosqichdan iborat bo'lib, respublika bosqichi onlayn o'tkaziladi. 25 ta savoldan iborat bo'lgan testni eng tez va eng ko'p to'g'ri yechgan 3 nafar ishtirokchi g'olib deb hisoblanadi va taqdirlanadi. Tanlovning afzalliklaridan yana biri shundaki, mahallada istiqomat qilayotgan fuqarolarning yoshdan qat'iy nazar barcha ishtirok etishi mumkin. G'oliblarga sovg'alar ham bormi deysizmi? Albatta bor. Birinchi o'rin uchun notebook, ikkinchi o'ringa planshet, uchinchi o'rin uchun esa televizorlar sizlarni kutmoqda. Sizga havola etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling. Tadeusz Dalenge Mastowicz, tabib. 20-asr boshlari Polsha. Ajoyib jarroh Rafael Vilchur vaqtdan masrur yashardi. Uning hamma narsasi bor. Sevikli rafiqasi va qizi, sevimli ishi, atrofga don tarayotayotgan shon-shuhrati. Ammo kutilmagan fojia uning hayotini o'zgartirib yubordi. Kimligini, qayerdaligini, o'tmishini unutgan shifokor o'ziga begona kimsalar oldida ko'zlarini ochadi. Sargardonlik uni sinovlarda toblaydi. Yaxshi yomon kishilarga ro'baro qiladi. Ammo insoniy fazilatlarni bir on bo'lsin yodidan chiqarmaydi. Ich-ichidan uning tuyg'ularini nimadir junbushga keltiradi. Ovoz chiqarib hayqirayotgandek tuyuladi. Barmoqlar egasiga bo'ysunmaydi. Xotiraga begona hislar bosh ko'tarib, bemorlarga davo istaveradi. Tabib asari sizga ishonch va umid uyg'otadigan kitoblardan biridir. Tabib bilan siz insoniylikni, muhabbatni his qilasiz. Bugungi kunda tobora kamayib borayotgan qadriyatlar va axloqiy tamoyillar haqida so'zlaydi. Ta'lim, axloq, or-nomus, qadr-qimmat, hurmat, kechirimlilik. Mutolaadan keyin o'zingizni beixtiyor taftish qilasiz. Men kimman? E'tiboringiz uchun rahmat. Dam olish kunlarini farzandlarimiz bilan mazmunli o'tkazishimiz uchun bu safar ham teatr ijodkorlari mavzu jihatdan rang-barang va o'ziga xos sahna asarlarini tayyorlashgan. Xususan, Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatrida 8-iyun kuni soat 11:00 da O'rmondagi bayram, soat 14:00 da Pul alifbos spektakli tomoshabinlar e'tiboriga taqdim etiladi. 8-iyun shanba soat 14:00 da Andijon viloyat musiqali drama teatrida O'tkir Hoshimov asari asosida sahnalashtirilgan To'ylar muborak. 9-iyun yakshanba kuni soat 14:00 da viloyatning yosh tomoshabinlar teatrida Usmon Azimning Kunduzsiz kechalar spektakli namoyishi rejalashtirilgan. Buxoro viloyat musiqali drama teatri sahnasida 8-iyun soat 14:00 da Buxorocha to'y. Aynan shu sanada soat 11:00, 12:00 da viloyatning Qo'g'irchoq teatrida Jinchiroqning sarguzashtlari spektakli namoyish etiladi. Jizzax musiqali drama teatri jamoasi 8-iyun soat 17:00 da Sharof Boshbekovning Zo'rdan zo'r chiqsa nomli sahna asariga, 9-iyun sanasida esa viloyatning Qo'g'irchoq teatri jajji bolajonlarimizni soat 11:00 hamda 14:00 da Aldashni bilmaydigan tulkicha spektakli tomoshasiga taklif etadi. 9-iyun yakshanba kuni soat 11:00 da Sirdaryo viloyat musiqali drama teatri repertuaridan Sirli kitob spektakli o'rin olgan. Samarqand viloyati musiqali drama teatri sahnasida 8-iyun soat 18:00 da Oqqush qo'shig'i. Aynan shu sanada soat 11:00 da viloyatning Qo'g'irchoq teatrida esa Sehrli tosh spektakli havola qilinadi. Surxondaryo viloyat Qo'g'irchoq teatri jamoasi 8-iyun shanba kuni soat 11:00 da Shumtaka g'oscha spektakli tomoshasiga taklif etadi. Farg'ona musiqali drama teatrida 8-iyun soat 10:00 da Ahmad Farg'oniy, 9-iyun yakshanba kuni soat 13:00 hamda 15:00 da viloyatning Qo'g'irchoq teatrida Ertakchi do'stlar. Qo'qon shahar musiqali drama teatrida 8-9 iyun kunlari soat 14:00 da Chexov asari asosida sahnalashtirilgan Baxtsiz oshiqlar spektakli qo'yiladi. 8-iyun soat 16:00 da Namangan viloyat musiqali drama teatrida Bu chollar ajib chollar spektakli teatr ixlosmandlari e'tiboriga havola etiladi. Navoiy viloyat Qo'g'irchoq teatri repertuaridan jajji tomoshabinlar uchun 8-iyun soat 17:00 da O'tkir shohli buqacha spektakli namoyish etiladi. Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatri ijodkorlari vohaliklarni 8-iyun sanasida soat 16:00 da Arshin Mololon spektaklini tomosha qilishga chorlaydi. Urganch shahar Ogahiy nomidagi musiqali drama teatr jamoasi 8-iyun soat 17:00 da xalq dostoni asosida sahnalashtirilgan Oshiq G'arib va Shohsanam spektaklini tomosha qilishga taklif
taklif etadi. 8-iyun soat 18:00 da O'zbek Milliy akademik drama teatri sahnasidan Usmon Azimning Cho'lpon, 9-iyun kuni ayni shu vaqtda Keldi-yu ketdi spektakli o'rin olgan. 8-iyun soat 18:30 da Muhimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida Qaynona, 9-iyun sanasida shu vaqtda Aqldan ozish hech gap emas spektakli namoyish etiladi. O'zbekiston davlat satira teatri sahnasida 8-iyun kuni soat 12:00 da Chingiz Aytmatov asari asosida sahnalashtirilgan Jamila spektakli qo'yiladi. Hurmatli siyosiy ma'rifat soati ishtirokchilari, e'tiboringiz uchun rahmat. Kuningiz xayrli o'tsin.